oxirgi shu 6 oy mobaynida biz yuqori texnologik 4K 4K laparoskopik jamlanmasi ikkita stoyka deymiz. Bundan tashqari ligashu va garmonik skalpellar oldik. Bromatologik jihozlar ham, artroskopik apparatlari ham olib kelindi va bu operatsiyalar amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari ginekologik operatsiyalarning hamma turlari, travmatologik, urologik, yuqori texnologik operatsiyalar bo'limimizda amalga oshirilyapti. Intervyu berib turgan vaqtimizda mana o'sha S-Duga apparatimiz yetib keldi. Bu S-Duga apparatimiz demak bu ham travmatologik, ham xirurgik tibbiy muolajalarda juda ham kerakli rentgen apparati hisoblanadi. Ya'ni biz o't yo'llarida bajariladigan yuqori texnologik mini invaziv operatsiyalarni, bundan tashqari travmatologik operatsiyalarni bajarish imkoni yanada kengayadi. Hukumatimizga va temir yo'l rahbariyatimizga bunaqa katta xizmatlari, yordam ko'rsatishayotgani uchun biz meditsina xodimlari o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz.